Faol namozxon bolalarga velosipedlar sovg'a qilgan Samarqand tumanidagi masjid imom xatibi Abdurahim Po'latov ishdan olingan. Diniy idora imomning ishdan olinishi itoatsizlik va topshiriqlarni paysalga solish deb izohladi. Bu kabi mazmun bilan O'zbekistondagi ancha faol va musulmonlarning tahsiniga sazovor bo'layotgan boshqa ba'zi imomlar ham ishdan olingan. Abdurahim Po'latov aynan bolalar masjidga faol kelgani va sovg'a berilgani uchun ketkizilgani aytilmoqda. 11 may kuni xabar.uz muxbiri Karimberdi To'ramurod Samarqand tumani Imom Azam masjidi tomonidan tashkil qilingan musobaqa haqida xabar berdi. Unda yozilishicha 40 kun bomdod namozini jamoat bilan o'qigan 14 bolaga homiylar velosipedlar taqdim qilgan. Xabar chiqishi bilan masjid jamoati va imom Abdurahim Po'latov atrofida qora bulut aylana boshlagan. Maqola chiqqanidan so'ng masjidga Samarqand jinoyat qidiruv bo'limidan xodim kelgan. U bolalarga sovg'a qilingan velosipedlar qayerdan va kimning puliga kelganini surishtirgan. Masjid qavmi ish chigallashmasligi uchun velosipedlarni maqolada ko'rsatilganidek homiylar emas, balki otalar o'z puliga olib berganini aytishga majbur bo'lgan. Samarqand viloyat bosh imom xatibi Zayniddin Eshonqulov maqola chiqqanidan so'ng darhol masjid imomi Abdurahim Po'latovni huzuriga chaqirib tanbih bergan va o'z boshimcha ishlar qilmayman degan mazmunda tilxat yozdirib olgan. Shundan so'ng BBC'ga ma'lum bo'lishicha Zayniddin Eshonqulov Toshkentga bosh muftiy Usmonxon Alimovga namozxon bolalarga velosiped berishni tashkillashtirgan Abdurahim Po'latov ustidan shikoyat yozadi. Unda Imom Azam masjidi imomiga tanbih shaklida jazo berishingizni so'rayman deyiladi. 24 iyul kuni Imom Abdurahim Po'latovning ishdan olingani ma'lum bo'ldi. O'zbekiston musulmonlar idorasi xodimlar bo'limi mudiri Erdon Esonovning ma'lum qilishicha, Abdurahim Po'latov topshiriqlarni paysalga solishi, itoatsizligi va muomala madaniyati imomlikka noloyiq bo'lgani uchun ishdan ketgan. Po'latov Samarqanddagi Imom Azam masjidini qurilishidan beri bosh-qosh bo'lib, o'sha yerda imomlik qilib kelayotgan bo'lgan. Samarqand viloyat davlat xavfsizlik xizmati imom haqida qo'lida kompromat, ya'ni nomini qora qiluvchi material to'plab qo'ygani bilan maqtangan. Imom jim yurmasa, ushbu materiallar yordamida uni qamash mumkinligiga ishora qilishgan. Toshkent shahridagi Shayx Zayniddin jome masjidi imom xatibi Odilxon Qori Ismoilov haqida internetda noma'lum shaxs tomonidan nomini qoralovchi maqola qo'yildi. Ko'p o'tmasdan Odilxon Qori ishdan olindi. Diniy idora raisi Usmonxon Alimov avvaliga uning ishdan olinishini sog'lig'i munosabati bilan dedi. Biroq keyinchalik imom tartib intizomiga rioya etmagan va tasdiqlanmagan xabarlarni internet orqali tarqatish kabi nuqsonlari sabab ishdan olingani ma'lum qilindi. Odilxon Qori Ismoilov ma'ruzalarining birida bolalarning masjidga qo'yilishiga izin berilganini aytgan va buni xush xabar degandi. Mana hozirgina xush xabarlardan biri, yosh bolalarga nisbatan ham ozgina monelik bo'lgan joylari bor edi. Bugundan boshlab yosh bolalar uchun bemalol darvozalar ochildi. Alhamdulillah, bu ham juda katta daraja, juda katta mukofotlar. Facebookda izoh qoldirayotgan dindorlar diniy idora jamiyatda faol bo'lgan va o'z fikriga ega imomlarni ishdan olayotganini yozmoqda. Faol imomlarning ishdan olinishi diniy idoraga rejim boshlig'ining qaytishidan so'ng ro'y bermoqda. Davlat xavfsizlik xizmati xodimi Dilshod Hoshimov shu yilning 12 iyul kuni rais o'rinbosari sifatida tayinlangan. Internetdagi faollar turli vajlar bilan ishdan olingan imomlarning ishlarini va bildirgan pozitsiyalarini aslida diniy idora gapirishi va qilishi kerak bo'lgan ishlar ekanligini aytishadi.